Assalomu alaykum hurmatli YouTube ixlosmandlari, kanalimiz a'zolari. Hozir bizda ikkita sanogimiz tayyor bo'ldi. Bitta jodi, bitta besana bukadigan. Qo'ldan kelgancha hozir obzorni qilib beramiz. Besana bukadigan ko'rishinglar mumkin. Video davomida bukishlari, qirqishlarni ko'rsatamiz. Besana bukadiganimiz o'ta liqga chiqqan. Bagati bo'lib, baquvvat bo'lib chiqqan. E'tibor bersalaring, buni tig'lari kesilmagan, chunki bizga zakaz bergan akalar o'zimiz kesib olamiz degan gaplarni gapirishgan edi. Shuning uchun ularga tayyor qilib berdik. Kerak rasmlardan kesib ishlatishaveradi. E'tibor beringlar. Bolt bekali bo'lgan. Bemalol yechib olib ishlatishingiz mumkin. Bukishlar moshni xohlasa. Mana bu yerda jodimiz bitgan. Kesishlar chotki kesadi, xohlasa. Ko'rishingiz mumkin. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, past nomerlarga telefon qilaverasizlar. Video davomida kesishlarni ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin. Chotki akalar. Bolalar, buni kesishlarni ko'ringlar. Nima deyapti bu? Kesishlari 1 millimetr qadar oladi akalar. Chotki moshni chiqqan. Nariroqlardan achasang. Ham tushlarni qaranglar akalar. Ana akalar, ko'rishingiz mumkin. Umuman qilov degan narsa yo'q. Xudo xolasa moshni chiqdi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp, Instagram, YouTube kanallarimizda ham o'z faoliyatini olib boryapti. Qirg'izistonlik, Qozog'istonlik akalarimizga WhatsApp ishlab turibdi. 99-998 1173 nomerlarida WhatsApp ishlab turibdi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Peshana bukadiganimizni bukishlarni tekshirib ko'ramiz hozir, xudo xolasa, ko'rishingiz mumkin. Moshni bo'lib, bagati bo'lib chiqqan. Ko'ryapsizlar akalar. Bukishlarni ko'ryapsizlar akalar. Mana chotki qilib bukilgan, behijolat. Buni zakaz qilgan akalar shit chiqarar ekan. Har xil turdagi shitlarni. Kimga shunday stanovlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Bitta aka xonim o'tiribdi. Ro'shan aka. Gap yo'q. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Boyda tumani Kamar qishlog'i, Qo'qon yo'li ko'chasi 5-uy. Mana bu tamazimiz yangi Qo'rg'on tarafga qarab ketyapti. Mana Meksikimiz Qo'qonga qarab ketishyapti. Ko'rishingiz mumkin. Orientirlarni ko'rib o'lasizlar. Shunaqa yo'lda bo'yda biz ustaxonamiz.